Hamaga salom do'stlar, Oro 24 qurilish kompaniyasiga keldik. Bu yerdan hozir ma'lumotlarni olamiz. Javlon aka, tushuntirib berasiz bir boshdan. Oro 24 kompaniyasi hali yosh bo'lishiga qaramasdan, o'zi bozorga kirib bo'ldi. Ancha o'zini narxi va mebel bilan jihozlangan uylari bilan raqobatda ancha nima deydi, raqobatbardosh taklif bilan kirgani uchun ko'pchilikning e'tiborini qozondi. Oro 24 tur kompaniyasining rahbari oldin Danyupda ishlagan, juda ko'p tajriba oshirgan, marketing yaxshi tushunadigan inson. Shuning uchun mijozlarini og'riqli nuqtasini ham yaxshi biladi. Shuning uchun aynan ularga mos offerlarni taklif qilgan. Va bugungi kunda italyan brendi ostidagi bir qancha proyektlarni, loyihalarni ko'rib chiqamiz bemalol. Birinchi topshirilgan proyektlardan biri bu mana shu Oro 24 kompaniyasini Lemantov deb nomlangan proyekt hisoblanadi. Bu juda ham tez sotilgan uy. Bu qurib bitirilgan o'shanda. Yo, bu hozir qurilish boshlangan, lekin bitmagan hali. Lekin sotib tugatib bo'lingan. Juda tez sotiladi Dubayda. Yaxshi proyekt bo'ladigan bo'lsa, u bir oyga qolmaydi. Ayrim proyektlar bor, 1 soat sotib e'lon qilinadi, 1 soatda sotib tugatiladi. Buning asosiy sababi nimada? Tez sotilib ketilishi. Tez sotilishining sababi juda ham zo'r savol, Suhob aka. Oxirgi paytda Dubay oxirgi 25 yil mobaynida isbotlab qo'ydi, eng xavfsiz mamlakat, eng iqtisodiyoti barqaror mamlakatligi uchun va ko'pchilik hozir Dubayga ko'chib ketyapti. Turistlar bor, ular arendaga uy oladi, mehmonxonaga qaraganda kvartiralar arzon bo'ladi. Bundan tashqari bu yerda qolib biznes qilayotgan odamlar soni ko'payib boryapti, yashayotgan odamlar soni ko'payib boryapti. Mana 2024 prognozi bo'yicha 200 mingta odam ko'chib keladi. Uni 40% uy sotib olishga ehtiyojmand. Bu 80 mingta odam уже uy olaman degani bu. Dubay bor yo'g'i maksimal 36 mingta uy taqdim eta oladi xolos bu yil 2024 yil statistikasi prognozi bo'yicha yiligada. Yana 40 tak, bo'lsa 46 ta odamga, 44 ta odamga, yana 44 mingta odamga yana uy kerak bu degani. Ya'ni sprosga qaraganda talab kam. Shuning hisobiga narx doim yuqori, doim podkatlaman olganda 25% dan 45%, 50% gacha narxni arzon oladi. Bino 1 yil, 1.5 yilda ko'tarilgandan keyin narx darhol ko'tariladi. Shuni hisobiga o'sha oradagi farq evaziga investorlar juda yaxshi daromad qilyapti hozir. Bu degani biznes uchun yaxshi lokatsiya bo'lganligi sababli hamma kelyapti. Ha, nedirjimizdan. Da, yashash uchun ham bitta hayot sifati, yashash sifati juda yuqori boshqa mamlakatlarga qaraganda. Shuning uchun ham oddiy aholi ham hech qanaqa biznes qilmasa ham, lekin kelib Dubayda yashash uchun ko'chib kelishyapti hozir. Yaxshi. Xo'p. Bunda menimcha yo'q sotiladigan uyimiz. Da, bunda qolmagan hozir. Bunda qolmagan. Da. Qolmagan. Buni manzilini ham birdan tushuntirib o'tingmi? Bu Arjan degan lokatsiya joylashgan, hozir qaytadan ko'rsatamiz. Arjanni. Yana bir brendlardan biri Albero hisoblanadi. Bu eng oxirgi Oro 24 taqdim etgan proyektlardan biri. Bu yerda 2 bedrumlar, 3 bedrumlar sotib bo'ldi, hozir 1 bedrumlardan ozgina unit qolgan. Bu yerda 1 bedrumlar narxi razmeri 58 metr kvadrat. Agar metr kvadrat hisoblasak. Bedrum bu bir xonalik uy deganim. Da, hozir showroom ham kirib ko'ramiz. Bitta 1 bedroom deganda bitta yotoqxonasi bor, undan tashqari yana bitta zali bor. Endi bizda O'zbekistondagi 2 xonaga to'g'ri keladi 1 bedroom. Agar 2 bedroom bo'lsa, 2 spaniyasi bor, bitta zali bor, 3 xonaga to'g'ri keladi. Endi bu yerda 1 bedroom qolgan, metr kvadratda 58 metr kvadrat keladi va narxi 212 ming dollardan boshlanadi deydi narxlar. To'liq mebel bilan jihozlangan, ayniqsa investitsiya uchun aynan yaxshi proyektlardan biri. Kirib yashashga tayyor holatda. Ha? Kirib yashashga tayyor holatda. Uchun zo'r, shuni olib birdan jaraga berib qo'ysa bo'ladi. Eng qizig'i, bu 2026 yilda qandavor bo'ladi, may oyida qandavor bo'ladi. Ayrim proyektlar bor, post qandavor payment plan degan termin bor. Ya'ni uyni kaliti topshirilgandan keyin ham sizga yana uyni qolgan summasini 2 yil, 3 yil mobaynida bo'lib-bo'lib to'lash imkoniyatini qilib beradi. Bu degani arendaga berib qo'ysangiz, arendadan tushayotgan pul ham qolgan to'lovlarini o'zi qoplab ketadi degan. Xo'p, qarang, Javlon aka, 200 mingdan ziyod bo'lyapti uyni narxi. Bir xonalik 58 metr kvadrat. Aytaylik, studiyani formati bo'lsa 2 xona. Xo'p, bu shuncha pulni bunga tikish uchun buni yana qanaqadir qulayliklar bormi? Nimalar bo'lishi mumkin bundanda? Da. Eng asosiysi odamlar birinchi o'rinda lokatsiyani o'zini sotib oladi. Lokatsiyani o'zi agar qimmatli bo'lsa, yaxshi bo'lsa, keyin u yerdan bino olishga qaror qabul qilishadi. Lokatsiya yoki aholi yashash uchun infrastruktura shakllanmagan bo'lsa, u kelajak uchun istiqbolli proyekt bo'lishi mumkin. Lekin ko'p investorlar sarmoyasini tezroq qaytarib olishni xohlaydi, kattaroq foyda bilan qaytarib olishni xohlaydi. Shuning uchun birinchi o'rinda lokatsiyani afzalliklari, u yerda atrofida qanaqa qulayliklar bor, infrastruktura bor, bolnitsalar, ta'lim uchun maktablar, masalan, bozor, market yoki qandaydir binoni o'zini ham qanaqa amenities deydi, afzalliklari bor. Ha, bitta ko'rsating shularda.
Yani yaqinlashtirib. Kattalar uchun suzish havzasi, kichkinalar uchun suzish havza misol. Barbekyu uchun joylar. Da, barbekyu arenalar bor. Bemalol oilalar kelib, band qilib, mutlaqo bepul, hamma xizmatlar mutlaqo bepul. Hozir ko'ryapmiz, 3 etaj uje parking uchun joy bo'ladi. Qavatli. Bu parkinglarda misol uchun sotib olgan kvartira sotib olgan odamlar bemalol foydalanadi. Ha, buning uchun alohida pul to'lanmaydimi? Yo'q, yo'q. Parkovkalar hammasi bepulmi? Har bitta xonadonga biriktirilgan bo'ladi. Aha. Biriktirilgan bo'ladi. Agar bir xona 1 bedroom, 2 bedroom bo'lsa bitta parkovka, agar 3 bedroom bo'lsa 2 ta parkovka beriladi. Balkonni bilan albatta balkonning. Ha, mana shuni bir tomonda ko'rdimmi? Fitness zalini. Yerdadir fitness zali bor deyshkanda. Bu yerda tennis kort bor. Da, tennis kort bor. Bu yerda mana bolalar uchun disk platchatkalar bor, albatta, i BGV daroshkalar bor bu yerda. Bemalol yugurib sportdan shug'ullanish uchun mumkin. Yaratilganda, sharoitlar yaratilgan bu yerda. Yaxshi. Endi mana shu xizmatlardan sotib olgan odamlar bemalol foydalanadi. I kimgadir ijaraga bersa, ijarachi ham bemalol foydalanadi. Bu yerda service charge degan narsa bor. Ya'ni bu O'zbekistonda yangi qurilayotgan binolarda bor, lekin eski binolarda yo'q. Service charge nima degani? Bu kommunal to'lov emas. Service charge bu mana shu amenitesni boshqarayotgan xodimlar, personallar, ahronalarga yoki tozalikni saqlashga ajratiladigan alohida byudjet. Aynan byudjetni yilda bir marta xonadon egasi o'zini metr kvadratdan kelib chiqib belgilangan summada to'lov amalga oshiradi yilda bir marta. Aytaylik, bitta square feetga aytaylik 10 dirham, 15 dirham to'g'ri kelishi mumkin. Shunaqa holatda. Jalol aka, yana bitta savolda, mana shu domlar nimadan quriladi? Ya'ni misol uchun bizda eng aktual savolda shig'ishdan quryapsizlarmi, gazoblokdan quryapsizlarmi, betondan quryapsizlarmi degan savol beradi ko'pchilikda. Mana shunga qiziqib so'rayapman, nimadan quriladi bular? Bu albatta bu yerda ko'p binolar monolit quriladi. Monolit va gazobeton. Gazobetonni yaxshi tomoni shundaki, u issiq ham o'tkazmaydi, tashqarida issiqda ichkariga kirgizmaydi va ichkaridagi sovuq havoni ushlab turish xususiyatiga ega, termos vazifasini bajaradi. Keyin uni xonani sovutish oson, katta energiya sarf qilib bo'lmaydi, misol va suvga chidamli. Yengil vazni qirg'ishga qaraganda 3 barobar yengil bo'ladi. Shuni hisobiga ko'p qavatli uylardan bemalol gazobetonni ko'tarish mumkin. Va ko'p holatlarda oynaklardan unumli foydalaniladi bu yerda. Tashqi tomonlari oynaklardan fasadlari. Ayrim ofislar bor, hatto ko'rganimizdek, mana ofis ham oynaklardan foydalanadi xonalar bo'lishdi. Xo'p. Endi showroomdan bir ko'zdan kesib chiqamiz. Showroomda kirganda birinchi o'rinda qarang. Oldindan bilinmaydi, lekin bu yerda juda katta chiroyli xonalar mavjud. Aynan bu xonadan ochib turib, keyin xonalari bor. Bu mehmonlar uchun sanuzel. Sanuzel. Hojatxonasi bor, rakvinalari bor. Bemalol kirib, ya'ni mehmonlar ichkaridagi spaniyadagi anaqa sanuzelga kirishlari shart bo'lmaydi. Kiradi, qo'l yuvib, bemalol kirib ketib yuradi. Qulay yaratilgan. Lekin uni tashqi ko'rinishdan bu yerda sanuzel borligi bilinmaydi. Yaxshi. Tak, bit. Davom etamiz. Keyin devor, lekin ochsangiz bu yerda bemalol yana bitta xona bor. Sklas sifatida foydalansa bo'ladi, bemalol garderob sifatida foydalansa bo'ladi da. I bu yerdagi tozalash uskunalarini saqlaydigan xona ham qilsa bo'ladi bu yerda bemalol. Endi bu yerda open kitchen. Mana shu ko'ringandaqa topshiriladi. Xuddi shunaqa ko'rinishda topshiriladi. Mana shunday holatda. Da. Carrera brand, bu yer tepasi xolodilnik, pastda morozilnik, hajmi keng, bemalol oziq-ovqatlar joylasa bo'ladi. Ovozini qarang, juda ham mebellar juda ham toza italyanski brand hammasi. Oro 24 o'zi nomi ham italyancha nimani nomidan olingan va hamma uskunalar, mebellar hammasi italyan brendi bilan jihozlangan. Oshxona fartuklari granit adashmasam? Bular granitlarda, granitlar. Mana mayda anjomlari bo'lmaydi. Showroom sifatida qo'yilgan, lekin xolodilniklari, oshxona anjomlari mana bu yerda bemalol idish yuvadigan pasodamoyishnik bular hammasi mavjud. Ichida bor, gaz bor, duxovka ham, duxovkalari borda. Endi bu open kitchen deyiladi. Bu ochiq oshxona. Ayrimlari bor close kitchen deyiladi. Endi ochiq, yopiq oshxonasi bor. Endi bu one bedroom. Bizda one bedroomimiz O'zbekistonda 2 xonaga to'g'ri keladi. One bedroom degani bitta spanjisi bor, alohida yana bitta zali ham bor degani. Bu studiya deyilmaydi? Yo'q, bu agar siz mana xona bo'lmasa spanya mana shu zal o'ziga joylangan bo'lsa, studiya bo'ladi. Studiya bo'ladi. Ha. Endi stol jihozlar. Bu bo'ladimi, bo'lmaydimi? Bu bo'lmaydi. Bu bo'lmaydi, bo'lmaydi. Yumshoq mebellari bo'ladi lekin.
Aynı projeler var, bu yan kuş birliken. Aynı projelerde kuş birliken. Aynı projelerde var. Mebellerimden çok az engel bulardı. Ha, teknikalar için televizyon? Televizyon bu mıydı? Televizyon bu mıydı? Yok, televizyon bu mıydı? Televizyon da... Lekim onun mebelleri bulardı. Pastafkalar. Pastafkalar bulardı mesela. Oynalar hakkında bir tam almadı bir orsız. Bana en yokun tamamını, o şey poldan değerli patolog koçu buluyat, panoramla oynayıp soplanalım. Ha, bizi Uzbekistan'da iklim... da az gene muzlaş halatı bugünün hesabı ki çok joylarda aynı koyulmuyordu. Bir de bemalol aynı koşu mümkün çünkü iklim ısıq. Hatta kıştayan en minus soğuk olanıyan olsa 10-15 gradi soğuk oladı halas. Bu dediğinde bemalol aynı iki çidemli. Bu açılıp yapılmıyordu aynı? Bu açılıp yapıladı bunlar. Açılıp yapıladı. Açılıp yapıladı. Bu showroom'da. Showroom'da göçün makilengen. Balantaki 3-10'dan 4 metre geçe buladı. Patolog, shift balantaki. Patolog bilen, shift patolog bilen, polda patolog. Ortasındaki masrafa. İstilada aynı pollar var, umman istilmiydi. Yani bir de istilediğin pol kam değerli. Çünkü ıkılımız ısıtma gönlüğü. Bir de toplu polumun gerekemez. De. Kanka sen yer masalasın. Bir de chiller deyilerdi. Bunlarsa soğuç çizimi, bu bizde ısıtış çizimi var. Halige markazlaşken. Şimdi. Davat tamamından ısıtış çizimi, ısıtık su hadeydi yok. Bir de... Isıtıklık manbeyi bu bize de. Aksınca. Bir de soğuklık manbeyi. Soğuklık manbeyi bu. Plus markazlaşken teşkilat, bu chiller masofadan markazlashgan bo'ladi. Butun binolarni, shaharlarni boshqa bitta tashkilot o'zi sovutib turadi. Ayrimlari bor konditsioner o'rnatilgan, ayrimlari bor markazlashgan sovutish xizmati hukumat tomonidan tashkil qilingan. Va bu platniy bo'ladi. Xuddi mana shunday. Uncha alohida kommunalni uslugada yo'q, to'g'rimi? Uslugada elektrga to'langandek to'lanadi bu ham. Yaxshi. Spalniyaga o'tamiz. Bu yotoqxona spalniyasi. One bedroom deymiz. One bedroom, master bedroom deymiz, qachonki spaniyasini ichida hojatxona, hammom, yuvinish xonalari bo'lsa. Agar keladigan bo'lsangiz, bu yerda mana spaniya uchun kiyimlar uchun garderob bo'ladigan bo'lsa, bu yerda sochiqlar uchun yana alohida garderoblar bor ayrimlarda. Bu yerda hozir yo'q ekan, bu yerda rakivina, hojatxona va dushova kabinasi bor. Bugün her xil qurilish kompaniyalarga borib, her xil showroomlarni ko'rsataman sizga. Javlon aka aytgandek, qurilish kompaniyalarimiz juda ham ko'p, videolar bo'lib-bo'lib qo'yiladi, hammasini birdaniga iloji yo'q. O'shanday ekan, kuzatishda doim davom etamiz.